Dahshatim kanalining bugungi menyusida Hamza Chimayev intervyu berdi va barcha asosiy savollarga javob berdi. Izrail Adesanyani mag'lub qilgan Pereira uni jangga chaqirdi. Juda ham qiziqarli holat, referee nokaut qilib qo'ygan jangchi. Salom do'stlar, aynan shu xabarlar haqida hozir gaplashamiz. Albatta, har kuni sifatli va tezkor xabarlar bo'layotgani uchun sizdan bitta dahshat like. Men bu videoni boshladim do'stlar. Video AjinxBet kompaniyasi hamkorligida tayyorlandi. Siz bu yerda topuviy janglar, matchlarda g'olibingizni aniqlashingiz mumkin. Pastda opisaniyada silka bor, o'sha orqali o'ting yoki xohlagan joyingizda yangi registratsiya qilib promokod joyiga dahshat MMA deb bizning promokodni yozsangiz, eksklyuziv tariqasida birinchi pul to'ldirganingizdan keyin sizga bonus tariqasida 1,300,000 so'm beriladi. Izrail Adesanyani kickboxingda mag'lub qilgan jangchi Alex Pereira o'tgan yakshanba UFC'da o'zining ikkinchi jangini o'tkazdi va jangdan keyin tezroq Adesanya bilan jang qilmoqchi ekanligi haqida gapirib berdi. Men Jared Cannonier haqida gapirmoqdaman, chunki u navbatda keyingisi. Odamlar mana Adesanya bilan jangim haqida juda ham ko'p gapirmoqdalar. Nega men Cannonier bilan jang qilmasligim kerak ekan? Men ko'p narsa so'ramoqdaman deb o'ylamayman. Men UFC'da ikkita jang o'tkazdim va o'zimning xususiyatlarimni hammaga ko'rsatdim va men hali anchasini ko'rsatishim kerak. Glover Teixeira bilan men birga treningovka qilmoqdaman va albatta har kuni rivojlanib bormoqdaman deb aytib o'tdi Alex Pereira. Do'stlar, Izrail Adesanyani Cannonier bilan jangi allaqachon muzokaralar ostida, bu yozni o'rtalarda bo'lishi kerak. Shu sababdan Pereiraga hozir boshqa jang bersalar kerak va albatta uni bunchalik tez titulkaga qo'ymaydilar. Do'stlar, bu haqda nima deb o'ylaysiz? O'tgan yakshanbaning jangini ko'rdingizmi? Ko'rmagan bo'lsangiz, Dahshat MMA Telegram kanalimizda bu janglarning hammasi bor. Bu paytda bo'lsa UFC'ning kelajagi bo'lgan Hamza Chimayev intervyu berdi va barcha asosiy savollarga javob berdi. 10 jang, 10 finish. Bolalar gapirmoqdalar, bu bilan yoki u bilan jang qilgin deyishmoqda. Ammo bizda kim eng zo'ri? Jon Jonesmi? Uni UFC'dagi boshlang'ich 4 jangida unga zarba bilan tushgan. Menga bo'lsa yo'q. U ham boshlanishda eng zo'rlari bilan jang qilmagan-ku. Bu no-name'lar edilar. Conor ham boshlanishda yomon jangchilar bilan jang qilgan. Habibda ham qiyin raqiblar bo'lmagan. Hech nima qilmaydi. Menda vaqt bor. Agar sen tinim bilmasdan trenirovka qilsang va o'zingga ishonsang, u yerga chiqsang, ular seni energiyangni his qiladilar. Siz ikki notanish kuchukni olsangiz va ular bir-birlari bilan uchrashsalar, ular hididan kim kuchli ekanligini tushunadilar. Chunki agar bo'ri kelsa, kuchuklar buni tushunadilar va ular qochadilar, deb aytib o'tdi Hamza Chimayev. Haqiqatan ham do'stlar, Hamza Chimayevdan yaxshi keltirish va hamma narsani yaxshi tushuntirib bergan, ammo haqiqatan ham uni menga qodirligini endilikda 9-aprelda Gilbert Burnsga qarshi jangida ko'ramiz. Bu jangga juda ham oz qoldi. Albatta do'stlar, uni jangini kutayotganlar bo'lsa, bitta dahshat like bosing, qani qancha ekanimizni ko'ramiz. Endi bo'lsa juda ham qiziqarli xabar do'stlar. Brave FC promotionda sudya ehtiyotkorona bo'lmaganligi uchun uni nokautga uchratishdi. Albatta uni sog'lig'i bilan hammasi yaxshi deb umid qilamiz. U yosh emasga o'xshaydi, shunga bu zarba albatta unga ta'sir qiladi, ya'ni hayotni qiyinlashtirishi mumkin. Ammo hali bunday referini hech kim nokautga yubormagan. Bu tarixdagi birinchi marta bunchalik dahshatli va bir tomondan qiziqarli nokaut edi. Albatta do'stlar, bunga o'zingizni fikringizni bildiring. Bu yerda juda ham g'alati savol bo'lsa ham beraman, ayib kimda edi? O'zingizni fikringizni pastda bildiring, hammasini o'qishmang. Qiziqarli bo'lardi. Do'stlar, bugungi yetkazmoqchi bo'lgan xabarlar shular. Yoqqan bo'lsa like bosing, yangi bo'lsanglar kanalimizga obuna bo'linglar. Siz bilan Dahshat MMA kanali bo'ldi.